Yosh egizchi, urg'ochi bo'g'oz olaman degan aka-ukalarimizga assalomu alaykum. Zaminuz kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube ishqibozlar, hurmatli aka-ukalar. Akalar, bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida, akalar, o'sha arzonchi оптом chi Boburjon ukamizga, akalar, bugun ishonaveringlar, katta assortimentda katta partiyalar yetib keldi, akalar. Har bitta qo'ramizda qo'ylarni soni ko'p, akalar. Urug'bop, naslbop, urg'ochi, qo'chqor, to'qli, barra, bo'g'oz, sovliq, qisir hammasidan bor ekan, akalar. Qisqa vaqt ichida bularni to'liq ma'lumotini qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Videomiz manfaatli bo'lsa, sheringlarga поделиться qilib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasiz, akalar. Mana jonivor, yosh ikki tish urg'ochi sovliqlarimiz, akalar. Qisqa vaqt ichida bularning ma'lumotini Boburjon o'zlaridan olishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, подписка ni bosib, qo'ng'iroqcha ustiga bosib, birinchi o'tkazib qo'ysalar, shu video sizlarga birinchilardan yetib boradi. Assalomu alaykum. Assalom, Kelib aka. qoldingizmi? Mana Charchamasdan. kelib qoldingizmi? Assalomu alaykum, obunachilar, tinchmisizlar? Xudo xolasa, aka, olib kelib oldim. Qo'yda assortiment o'ta keng. Qo'chqor deyisharim, sovliq deyisharim, 400 boshqa tarafida qo'yimiz bor. Videoni boshida bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, yurakdan aka duo deb tursin. Inshaalloh qo'ydagi narxini qo'ldan kelgancha o'ylaganlaridan 400 ming, 400 ming arzon chiqadi bugun. Alloh rozi Aka, xudo xolasa, birinchi partiyamizga ikki tish, to'rt tish qo'zi, o'sha irg'achilaridan, aka. Yosh mana, akalar. Hammasi- To'qlisi ham bor. Qo'zisi ham bor dedingizmi? Qo'zilari ham bor, aka. Ya'ni Bir qator hozir hammasini ushlab, tishlarini ko'rsatib, bor ma'lumotni beramiz. Ikki tish, to'rt tish yosh urg'och qo'ylarimiz mana jonivorda, akalar. Mana qo'zi. Qo'zi, aka, xudo xolasa. Bodam guli, mana bu bo'g'oz ham aka shekilli qonni ostida ketibdi. Endi, aka, to'shini bo'g'ozga bermaymiz, aka. Ha. Xudo xolasa 50 50 aka. Qo'chqor bilan yurgan. Siz tushundim, qorin ostiga javob berilmaydi. Shunday. Kelib olibsa, hamma akalar, hammasi yosh, xudo xohlasa. Mana, aka, xudo xolasa. To'liq To'liq ko'ring. Ko'raman, jonivorlar цвет iga qarang, o'ta ham chiroyli variantlar. To'liqni ham paypasidagi ko'ring. Mana цвет ini qarang. Xudo xolasa. Kashtan aka. Udora. Ye, simjun aka. O'ta ham chiroyli. Mana, akalar, to'rt tishmi? To'rt tish, aka. Bittasini qarang, 50tasidan qarang. Mana jonivorlar. O'ta ham yosh, hammasi. Bu ham qo'zi ekan jonivorda, akalar, yosh ekan. To'rt tishi ham, aka, ko'p emas. To'rt tishi ham bir 3 ta yo 4 ta atrofida bor, xolos. Bo'ylarni Qolgani nechiga beramiz, hammasi Boburjon yosh ekan. bularni? Xudo xolasa bo'ylarini 85 ga beramiz. Va bir qator o'lchaveraylik, aka, haqiqat bo'ladi. O'shalarni bir Bo'ldi, olib qator keling, metr chiroyli qilib qo'yinglar, kelinglar. Bitta ikkita o'lchaveringlar, Ha. vaqt olmanglar. 4 minut, 5 minut. Realni bori bu. Tanlamasa qaysini ishlanglar. Tishini ham ochib qo'ying, aka. Zo'r aka. Ikkita. Ikki tish. Молодец. Hammasi yosh yosh, aka. Necha? 85. 85. Bitta qora. Bir dona qoramiz ham 85. Hurmatli obunachilar, Alloh umringizdan bersin, 10 yil, 12 yil, kami ham 8 yil bolasini uzoq yil olaman degan akalar. Mana novvotlarda, mana oq yuzlarda, akalar. Suyak, сорт, цвет, как положено, yosh, отдельно qiymatga ega, akalar. Hamma tomoni kelib qo'ygan. Bir misol bo'yi pakana bo'lib, yosh emas. Suyak no'choq qaramas, akalar, mana sizga. To'g'risini aytganda 200 ming, 300 ming so'm arzoniga uchib 5 yil, 6 yillik qo'ydi umrini qarasini olasiz, akalar, keyin to'g'risini aytganda go'sht yo'nalishga boqilaveradi. Undan ko'ra mana yoshini oling, anchagina bolasini olasizlar. Boburjon, qanchadan qilamiz, uka? Aka, buni narxini xudo xolasa balanddan kelmaymiz. Bir to'rt partiya qo'shib chiqarishimiz kerak. Qo'y ko'pda, aka. Sotish kerak. Tas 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 buni internet tarmog'iga tezroq chiqaraylik. Bir joyga olsin, yengil qo'yamiz, aka. Qanchadan? Bu 8 million, 8,5 million bo'lib ketyapti ekanda, tishi yosh bo'lsa, aka, biz unaqa emas. 7 million 500 ming so'mdan kamini qilib bersak bo'ladi. Kelishtirib ayting, Bobur. Aka, 7 million 200 ming so'mdan olsin. 7 ba'zi gaplashamiz, Boburjon. 7 million Real 200 ming arzon so'mdan bo'ladi. Даже, aka, mana qo'ylar, aka, 10 million ham chiqyapti-da. Yo, endi odamida Odamini qo'lida bo'lib qolsa sotiladi, aka. Biz haligi emas. Biz o'zimiz sotib olganmiz. Yengilroq sotib olganmiz, yengilroq Kelishtirib ayting, sotyapmiz. soni nechta? Soni 13 ta, aka. 13 ta. Kelishtirib ayting. Olsin, aka. 6,5 66 emas. Aka, 7 million so'mdan oldim, baraka topsin. 66 emas. Bir baraka. 68 dan bo'ldi bir joyga. Yo, Telefon qilib baraka deydi. 6 million 800 dan qayda beradi, jon aka? Eshittirdi, telefon qiladi. Telefon qilib baraka deydi. Bir so'm tushib bermang, Boburjon. Ko'ngli ko'targan odam telefon qilsa, o'shanda arzon bo'ladi. Mana labis. Aka, hobding. Boburjon. Hammasi u Uzoq qarilar yil 6 tish, 8 tish yo tishini maydalagan qo'zilar emas, unaqa emas, aka, yolg'onchi emas. Xudo xohlasa O'shanda arzonmi deysizda, uka. 7 yil, O'shanda 8 arzon. yil maza qilib bolasini oladi. 7 Shuning bir so'm so'ramaydi. 6 million 800 ming so'mdan o'zingiz qo'lingizda bo'lsa berasizmi, aka? Men beraman, Boburjon. Ay, Men beraman. O'zingiz mana shuni chidaysiz, jon aka. Yo'q, yoshlik uchun aytyapman, bir odam Bu hop, ko'p maza- ko'rganimiz yo'q aka. Azinaqa ish qilinyapti aka. Bozor kasat ko'targan kasat bo'lyapti aka. Yo'q. Nang aka qo'y. Hop deng. Bu 69 dan qo'yaman. Telefon qilib baraka deydi, Bo'ldi, ellarta gapirmaydi. Erkak kishini o'zini sindirmayman. Obunachidan sindirmasa bo'ldi. Olsin 6800. Barakasini. Ama donalabga savdosini qilib berasiz. Donalabga ham qilib beriladi aka. Akalar 7,5 million plus minusda chiqayapti turgan qo'ylar mana akalar 6 million 800 ming so'mdan akalar. Qiyiq olib maza qilaman degan akalarimizga. Badani ariq akalar, quruq suyak emas. Bo'ylariga yarasha badani ham semiz akalar. Oling, chiroyli narsa bolasini olib uzoq yil boqaman degan akalarimizga tavsiya qilamiz akalar. Pulini rost mana hammasi juda ham go'zal, bir go'zal chiroyli variantida. Telefon qilib sozmas yo'lini qilib beramiz aka. Juda ma'qul aka. Xudo xohlasa chiroyli qilib Xayr yetkazib ish beramiz. bo'lmagan akalar, xayrli qilib yetkazib beriladi. Bu birinchi partiya, biz ikkinchi partiyalarga chiqamiz. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyalarimizga to'g'ri urg'och variantida mana jonivorlar. Bugun efirimizga akalar to'lka urg'ochilar chiqadi. Global muammoga aylangan paytda urg'ochini bugun koniga yetib kelganmiz. Doston, hammasi to'g'ri. Boburjon, Hammasi to'g'ri aka. nechta soni? 30 ta son aka. Buni ertaga, indinga ya bir oydan keyin emas aka. Shu bugun. Bitdan keyin biroq qo'chqor qo'shaveradi. Sразу. Bemalol. Ha, qo'chqor qo'shadan tayyor variant aka. Mana jonivorlar akalar, quyruqlariga, sifat sortiga, suyaklariga bitta ahamiyat beradi. Bu bakalashkaday kichkina sovliq emas akalar, noyabrga qochadi. Aka bu 8-9 oylik aka sog'liqlar. Bu rasman tayyor. Avgust oyiga zakonni tayyor turadigan svejiy akalar. Urg'ochini mana to'g'ri varianti. 7-8 oylik to'g'riga o'tgan variant. Toza Bo'ylarni ichiga Qirg'iziston beramiz. aka. Xalosa bo'ylarini aka 75 680 ham bor. 75 ga olishsin aka. 75 ga ketaveradi. Shunda 75 ga olishaversin bemalol. Kalla garbonoslariga, quloqlariga bitta ahamiyat berib qo'yasiz. Deyarli qo'chqor bilan baslashib Qo'chqor qo'shgandan keyin ham aka bu 6 oy davomida yana o'sadi. Badani 1 ham metrga zo'r aka. yaqin bo'ladi. Xudo Bular xohlasa. yengil-yengil yemini yeb turganmi? Bular azna-azna yemini yeb turgan aka. Akalar, bular ham qo'chqorga tayyor sovutib turilibdi. Ha, yila yotibdi aka. Qo'chqor sira. Nechta soni? Soni 30 ta aka. 30 ta. Xudo xohlasa yeb icharsini muddat qilib dastlab. Aka bemalol aka. Yemam berib ko'rishsin. Yemam yemasa o'zimga aytaman aka irg'achilar. Akalar, ama suyagi zo'r ekan, badaniga bitta ahamiyat beraman. Tepa qismidan ham olib ko'ring. Eng qizig'i bor, hammasi yoshda aka. Hammasi yosh. Mana aka, 8 yil, 10 yil maza qilib bolasini olishadi 10 aka. yil, 12 yil olasiz, ishonavering. Zo'r qo'chqor qo'shib qo'ying aka, bittadan tug'ganda 30 ta shulardan tushgan bolasi narxi ham akalar 3 million so'm. Jaydari qo'yam 2,5 million bo'lyapti bu yildan. Bu yildan keyin yana oshib ketadi. 2027-yillik oldiga birinchilardan bolasini quchoqlaydi akalar. Xudo xohlasa aka, nasllikka ham qo'chqorimiz bor. Nasllikka qo'chqorlarimiz ham aka chiroyli narxda. U Mana 1000 dollar, jonivorlar akalar. 1 mingga sotilyapti ularga so'mda. 7-8 million, 10 million qilib chiqarib beramiz. Chiroyli qilib. Naslga ham qo'chqori bor aka. Bemalol kelib olishingiz mumkin. Mana kalla garbonuslarni qarang, mashalloh. Bitta niyat bilan shunaqa zo'rlardan olish. Boburjon 30 tasini. 30 tasini aka xudo Qanchadan xohlasa qilamiz? zo'ri kelib qolibdi deb tudimiz udumida qilmaymiz aka. Buni yungini ham o'zi katta hoji bo'lamiz bilan. U mashinkada olingan biralik emas. Qaychida Foydasi olingan. katta bu. Qaychida olingan. Bejizga qaychida olinmagan. Xudo xohlasa narxi nima aka? Ha. Bir joyga olsin aka 6 million 200, 6 million chiqyapti ya. Ha. Bunaqa narx qo'ymaymiz aka. 6 million 200 chiqayapti, 6 million ag'bar chiqyapti. 58 6 million chiqyapti. Shundan chiqyaptimi? Ha, endi. 5 million 700 ming so'mdan olsin. Kamini qiling. 5 million 600 ming so'm. Yo'q, kamini qiling. Bor, Boburjon. aka. Kelishtirib ayting, uka. 5 million 600 ming so'mdan. Darm. Darim. 400 taga yaqin qo'y turibdi. Alloh taolo qodir qilyapti uka. Endi aka- Kelishtirib ayting, uka. Ozod odam ham bir Bularni maza ham- qilsin, uka. Mana ularni ham ko'ring. Aka xudo xohlasa bermaydi Ozod aka. odam ham bir maza qilsin. Mana ularni ko'ring. Zo'r odam. Qayyam ko'ring. Oq quloq, oq Tayyor tumshuqlarini aka. Ayting, 30 dan kelishtirib ayting. 30 tasini. Dadil savdo qiling ayting. 5,5 million Yo'q. so'mdan aka. Marking 52 da. Ya 52, 53 dan aka jeydi. Qo'zi sotyapman, ha. Men 50 ga Uni telefon bir joyga oladi, eshitib turing. sotyapman aka. Mardmisiz? Tayyor bo'lmaydi. Yo'q, labizni olasizmi? Labizni olaman aka. Labizni Olasizmi? olaman. 53 ta telefon qilib baraka deydi, bering. Aka u uncha pul emas aka. Odam hop zoti deng. o'ziga ne qilaman erkak Hop, kishi. bering. Nega bilasiz, 100 ming, 200 ming umuman qaralmaydi. 5 million 400 ming so'm og'a odam baraka. 300 dan qiling, shirin bo'ladi. Aka tayyor bu Ha, qo'chqorlar şey, tayyor tayyor bu variant yo'q aka. Bitta pulsanaga odam ham kelsa arzonroq olish. Mana buni ular ko'ringda endi mana buni ularni. Ha, endi 500 dollar yarichka. ushlaganingizni to'g'ri, endi ushlaganingiz qimmat. Endi ichida eshitib turingda, bitta ikkita pasti ham borda, endi bo'lsa bitta ikkita Endi bor. aka 5 qo'l beravermas. Ichida aka Ha, cholib bunaqa qo'ymas ko'p emas. bo'lmaydi deyildi. Ikkita uchta bo'yi pastroq bo'lishi Ha, mumkin bor, aka. Bo'yi pastroq bor. Bo'ldi, baraka bering. O'shalar yeyishib ketadi, o'shanda arzon bo'ladi, bering. 53 ta bo'ldi, baraka deydi. Baraka olsin aka. Odam maza qilsin aka. Mana hurmatli obunachilar, haqiqiy tayyor variantida, urg'ochi haqiqiy go'zalida 5 million 300 ming so'mdan behayrish bo'lmaydi, ayri sunnatiga tushgan. Aka telefon qilsin, chiroyli qilib yo'lini qilib beraman mana. Shunaqa zo'ridan olish nasib Ko'ring, qilsa. Bedani ham zo'r aka. Zo'r aka. Quyruqlari ham hammasi Xudo tekis aka. xohlasa. Dumbalarni ham ko'ring, hammasi tekis aka. Mana jonivor. Hammasi oq yuz, oq quloqlar. Boburjon, donalab kel, telefon. Donalab aka 5,5 million so'mni yoqqanni chertib tarvuzlashib tillab O'zingiz olsin. chiqarib bersangiz 5 milliondan chiqarib berasiz. Men chiqarib beraman aka, chiroyli qilib yo'lini qilib beraman. Bor. 5 milliondan ham chiqarib beraman aka, bor. Malades. Ichidan teklar bor. Chiqarib berish. Yo'q, emas aka, chiqarib beraman. 5,5 million bir joyga 53 dan ketaveradi akalar. Bu ikkinchi partiya, biz uchinchi partiyalarni olib chiqamiz. Hali obuna uchinchi partiyamizga yana ham yosh urg'och so'ragan akalarimiz. Nechta, Boburjon? Aka, soni 22 ta. 22 dona akalar. Bular ham zakonni sentyabr, oktyabrga zakonni tayyor Ha, bo'ladi. buni hozir qochadi deyolmaymiz aka. Ha, endi bu Shu sal yoshroq, ama bir oyga narxi ham ketishiverish arzonroq. kerak. Endi ular Narxi aka tomdan tarasha pulga yarashadi aka, To'g'ri hammasiga. gap. 22 dona endi bu bir oy, 1,5 oy bor, 2 oylik kichkina, kamida 2 oylik kichkina. 22 dona. Yoshlar nechalikka beramiz? Yoshlarni aka 5 oy, 5,5 oylikka beramiz. 5 oy, 5,5 oylikka. Bo'ylarini-chi? Bo'y bas aka 70 plyusda. 70 70 plyusda mana jonivor. Plyus minus ham deb qo'ying. Xohlasin narxini ham eshitib, voy dad degizib beraman aka. Soat sayin o'sadigan Yengil qo'yib beraman. 22 dona yebichani qilib beriladi. Hammasi urg'ochi, pichma haftasi o'zlariga tan. Boburjon, 22 dona urg'ochingizda. Irg'achi. Bola degan summasi qanchadan berasiz? Olgan odam maza qilsin. Obunachilar bor aka, 4,5, 46 mana so'liq tolyapti, ko'zidan yosh chiqarib tekdi akalarimizda aka. Bir joyga olasin 4 million 300 ming so'm. Yo, Boburjon, kelishtirib. 4 million 200 ming so'mdan mana bor aka. 38 dan, 38 dan. 38 dan qayda beradi? Ha, shayda beradi, berasiz. Hisob Yo, aka. hisob yo'q menda, o'lgan hisob. Ya endi aka, 39 bo'ldi. Ketmasin, ya. Obdang. Na, bulardan biza aka boqaveramiz uyda, jon aka. Yo, endi deyiq uka, sotgan akamiz kelishtirib aytdi, uka. Sal hali insof Bo'ldi. bilan yerga urib berish ham juda bo'lmas aka. 4dan bo'ldi. Ya. Bo'ldi. 41dan qo'yib bering. 5 ming ham Marmar aka. qo'ymay ham qo'yaveraman. 4 million 100 ming so'm. 4 million so'mdan baraka Jon deydi. aka, endi. Telefon qilib baraka deydi, Boburjon. Xursand bo'lish Xursand bo'ladi, Bir joyga olish. bir joyga. Bo'ldi, o'zingiz sindirmang. Baraka 4 million so'mdan aka. Lekin bo'lar narxi. Aka darrim bo'lyapti ama. 43, 44 sotilyapti turgan urg'ochilar 4 million so'mdan mana akalar. Eng arzon berdim degani 42 sotyapti akalar. 4 million so'mdan olib maza qilasiz. Haqiqatan bugun narxlar zo'r chiqib kelyapti. Mana shu yerga Boburjon otangga rahmat deb bitta like bosib qo'ying. Qo'ldan kelganicha aka qo'yib berilyapti akalar. Hammasi urg'ochi akalar. Mana sizga ko'paysinlaridan. Olsin, odam maza qilsin aka. Bo'laveradi. Donalabgachi, Boburjon. Donalab aka 100 ming so'm qo'shib tanlab olsin. Bo'ldi. 100 ming so'm pulisi. Shu dastlabkasiga yordam bo'ladi aka. 12 ta viloyatga dastlabkamiz bor aka. Bo'ldi. Ketaversin. Bir joyga odam maza qilsin aka. Xursand bo'lsin. Hurmatli obunachi, biz 4-partiyalarni ham chiqamiz. Hurmatli obunachi, 4-partiyamizga ham urg'ochi, faqat urg'ochilar chiqyapti. Mana kimdir qora, kimdir sariq akalar. Kimdir shunaqa simgi variantga chiqyapti. Jonivor quyruqlariga, uzunliklariga bitta ketdi mana. Boburjon nechta? Oyoq qo'li o'ta jahnab turgan udorlaridan aka soni 11 ta. Bir kishini irg'achisi aka. Tayyor Xohlasa, ha, 5 oy, 5,5 oy, oktyabr oylariga shunday qo'chqoroq o'shishadi yuraveradi aka. Mana 8 yil jonivor. 10 yil maza qilib bolasini olishadi aka. Pul o'ta ham arzon urg'ochilar. Ko'ring, hammasi tim qoralaridan. Yoshlik nechalik? Yoshlar 5 oy, 5,5 oylikka beramiz. Bo'ylarichi? Bo'y basini akada xohlasa, xo'p, bolasi 70 plyus aka. 70 70 plyus minus. Ha, badani zo'r aka bularni ham ko'ring. Hurmatli obunachilar. Olsalaring haqiqatan qo'y qilaman degan. Aka bir qo'ra yurgan, eng qizig'i bor, bir qo'ra. 11 tasi bir qo'ra yurgan. Hammasi urg'ochi, xudo xohlasa. Hammasi irg'achi aka. Bering. Hammasi urg'ochi bo'lsa qanchadan beradi? Bitta narx ayting, ha. Aka qora sarig'ida uyidi buyidi qora balandida sariq balandida qilmayman aka. Ha. Bir joyga olsin bular ham shu 4 million so'mga bitta. Hayron Babarak. bering, ozgina Boburjon o'zingiz bilib uka. Qimmat emas, yuzingizga aytaman, 4 million zakonni arzon bo'lyapti. Urg'ochi 100dan qilib bersamchi. 2 qilib bering. Butun bo'lsin. Endi aka. Bunday, sen Boburjon tushuning, meni yomon ko'rmang. Telefon qilib bir joyga baraka desam uka. Nechta soni? Soni 11 ta. 11 ta. O'zi bola narxini aytsam 10 bittasi yo'q. Bo'ladi. Hobdang uka. Mo'ljalimda o'zi hammasi 200 ming 200 ming arzon chiqib ketyapti Hobdang aka. savdo bo'ladi Boburjon shunda uka. Endi Otangga rahmat deydi uka. Kulib baraka bering bo'ldi. Aka buni 11 ta qo'ydim, man bitta gap aytayman aka. Ichimdan aytaman. Foyda ko'rganim yo'q. Bir kishi maza qilsin 3 million 800 ming so'm. Baraka og'adan baraka topsin ha. U Akalar, dunyoni ko'rganim yo'q aka. Olishsin mana. Akalar Реально, даже kelsa puliga ham berilyapti, akalar. Oling, maza qilasiz. Mana qo'y qilaman degan ukalarimizga. Hurmatli Bittaga aka sal bozor qimillab qolsa bari qo'yni 4 millionni hayotda topisha olmaydi. Juda to'g'ri. Mana shu bitta ko'rsatib o'tib ketib qo'ylar. Partiyamiz ko'payib aka, urg'ochimiz mana. Nasllar qo'chqor olaman degan ukalarimizga shiramda mana jonivor shiram aka. Zo'r. Bular qanchadan pasti, Boburjon? Aka, bularni оптом bo'lsa 8 million 500 ming so'mdan beramiz. O'sha Оптом ga. 1000 dollar 12 million 13 million chiqyaptimi? Ha. Aka, 8,5 million so'mdan beramiz. Akalar, 8,5 million so'mga ketadi. Donalik savdosi bor. Mana yerda ham bor aka, yosh urg'ochilarimizdan, qo'chqorlarimizdan bor aka. Charchoq qo'ylar yotibdi mana. Mana yangi yunga paytda. olingan aka, qaychidan yemin yeb turgan qo'chqorlarimiz bor, bir 10 dona aka. Mana jonivor. Ularni ham narxi qulay. Telefon qilsa ularni ham Bo'ydog'lar beramiz. qancha uni dumbalar? Вообще zo'r ekan, turish qara, стойка. Baydag'ilar aka 10,5 million so'mdan. 10,5 milliondan. Ha, bular ham в общем ketdi aka, yirik variant. Tamam. Quruqlar zo'r ekan. Velikanlardan. Jonivor, Bu tarafda mana yerda ham bor. bor ekan. Mana hurmatli obunachilar. Mana hamma turidan bor mana. Mana bulardan ham bor. Xudo xohlasa kelishadi, ishlarni bitirib berasiz. Aka, kelisharing, qo'y olaman, yuragiga shuni tuygan insonni ishini bitiramiz. Bor, 100 ming, 200 mingga qarab mekini ichkini qilib turmaymiz aka. Tas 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 sotamiz. Hurmatli Duoda obunachilar, o'tiringlar, layk bosib turinglar, bo'ldi aka. Mana qo'chqorni yemda turgan yirik qo'chqor olaman degan ukalarimizga o'ta ham chiroyli variant. Kanaldan uzoqlashmang, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.